Assalomu alaykum ahli YouTube. Bugun mana 24-mart Sergeli bozorida biz kobaltlardan boshlaymiz. Kobaltlarni har xillardan qo'llangancha harakat qilamiz. Videoni boshidan bir donadan like bosib qo'yasizlar, kanalga yangilar, podpiska, kommentda fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Biz boshladik Ravshanbek bilan. Nasib bo'lsa kobaltlarni valavalas deydi, Behruzak aytgandek. Valavalasdan bitta zona chiqdi. Bunoqasi kam chiqadi kobaltda. Ko'ringlar, maza qilinglar. Sizlar ham ketgan bozorda. Bunaqa navrot qilingan kobaltlar kam chiqib qoladi. Gentrada ko'proq chiqishi mumkin, lekin kobaltda kam chiqadi. Shunka bo'ladi. Polni shunka bo'lgan ekan, qaranglar. Tomiga ham, to'rtta eshik, hamma yog'i shunka. Malibu kibar, kardinal chihol. Bar tushganini qaranglar, zazorlarni. Bir xil. Malibu barlari ham. Original, ha? Malibu rullar ham qo'yilgan. Pioneer 700 gram 5 magnetofon, Merz soatlar ramkalari bilan, polni deflektorlar, Gertz pishalkalar qo'yilgan. Do'stlar, sochingiz to'kilib ketyaptimi yoki soqolingiz chiqmayapti? Unda yechimi Sof Sado internet markazida. Sizlarga mana bunaqa minoksidli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bu mahsulotni olasiz, 2 oy davomida sochga yoki soqolga foydalanasiz. Mana bunaqa ko'rinishga keladi. Agar buni dorini zaykas qilib xarid qilmoqchi bo'lsangiz, videoni ostidagi nomerlarimizga bog'lanishingiz yoki do'konlarimiz Moskvada metro avtozavodskaya 3-chi yo'xoddan chiqishda, Sankt-Peterburgda Senoy plosht, ulitsa Sadovoy 32. Ovoz chiqarishlari ham menimcha zo'r bo'lsa kerak. Probeg 60,000 yurgan. Kumho balonlar qo'yilgan, yumshoq balon. Kraska. Kraska radnoy mi aka? Kraska radnoy. Kobalt avtomobili. Mijgar pultan bor. 60,000 probegda. Polni bilek piano, koja, afishkalar qilingan. Benzin degan. Necha pul narxi aytyapsiz sizga? 12,5. 12,500. Kam bor. Kelishtirib berasizmi? Kelishta beramiz deyapti. Telefon nomerlarini ko'rsataman. Akamiz nomeri 94-611-8949 nomerga telefon qilib, aka bilan bog'lanaverasiz, narxini kelishaverasiz. Mashincha tayyor, ishi yo'q. Registrator ham bu. Benzinda. Telefon qilinglar, kelishinglar, baraka qilinglar. 2022-yil yana bitta navrot qilingan Cobalt avtomobil chiqdi. To'rtta diska balon qorasidan qo'yilgan. Razmerlari 17. Kobaltga 17 chotka tushadi. Qaranglar, faralari to'g'ri chiroq qilingan, ya'ni bilet modullar qo'yilgan ekan ichlari qora qilib. Metan gazlari bor ekan 4-chi pakalinada. Stakdan tonirovkalari bor ekan oldilariga. Keyin polni salon akvaprint bo'lgan ekan. Polni salon detallari. Rul knopkalari ham qo'yilgan 44,000 probegda ekan. Monitor 9 yumlik. Akvaprintlar, iPhone registratorlar ham qo'yilgan mashinaga. Mashincha zo'r ekan lekin. Glansi stoykalar, Merz faralar ham taqilgan. Bu qismlari qora qilingan ekan. Cobalt bo'lsan, Cobalt o'tdi lekin. Diska baloni ham chot yarashibdi. Qora faralar taqilgan, polni oldlari black piano. Kraska bormi aka? Toza. Toza kraska, yili 22. Narxi 12,800 so'raladi. 12,800. Ancha navroti bor. Metan, petan, hamma narsasi bor. Hamma narsasi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94. 340. 97,98. Bo'lishini kelishtirib berasizmi? Telefon qilsa. Gaplashaverasizlar. Navrotlar o'zi bilan ketadi. Yechilmaydi. Mashincha zo'r. Ish kraskasi toza dedingiz, ha? Top-toza. Mashin narsasidan qo'ydirish niyati bu, xudo xolasa faralari yaxshi yoritadigan bo'ladi. O'zichim o'zinikidan anchagina aqlli bo'ladi. Tonirovka ruxsatlarigacha bu mashina zo'r, telefon qilinglar, kelishinglar. 2013-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobildan pul yengilroqdan so'raganlar uchun qaranglar, sostenansiga baho berasizlar. Stalnoy rang, 2-chi pozitsiya. 13-yil mexanika korobka mashinamiz. Kondisioner, ABS'lari mavjud, metan gazi bu. 3-chi pakalinada. 4-ta balonli. 14 razmerda. Probegi 218,000 probegi yurgan. Chihol poliglari bu, pultlari bu, magnetofon bu. Sostenasiga baho beringlar, narx-navosidan arzonroq. Puli yengilroq. 8,000 qanchadir ham dedilar pulini.
Aka kraska qanaqa bunda? Kraskasi chaqachqasi bu. Bargalta yemagan. Suyaylari butun. Xadovoy korobka motorlarichi aka. Xadovoy ozgina ishi bor. Korobka motor yaxshi, xadovoyda ozgina xarajati bor. O'tib beramiz o'sha. O'sha xarajatiga yarasha o'tib beramiz. Xo'sh, balonlar yaxshi. Nech pul deyapsiz aka? Narxini. 2 so'rayotdik. 7800. 7800 dollar bo'lsa, baraka qilamiz. Dekabrda bermaganmi? 7800 hozir kundan 7800 bo'lsa, baraka qilaman deyapti telefon qilib turib. Akamiz bilan bolani o'rasdi. 33lik 077 1707. Shu nomer aka? Shu. O'zimizdek. O'z nomingizda. Orada hech kim yo'q, tirikchilikda emas, o'zlari nomlarida. Telefon qilib turib qolgan ma'lumotni olsangizlar bo'ladi. Obunachilar 2 euro avtomat korobka Cobalt 2015-yil. Abilsovkalar qo'yilgan. 15 diska balona mı? 15 diska balonda. 175 000 probeg bo'libdi mashinada. Chiqol poliklari bor. Oldilari knopkada, orqalari mesorobka deydi. Magnitofonlar zavod. Mana sasta emas. Gaz bom? Yok, gaz bom. Ha, benzin de mi? Ha. Benzin de, gözü kürsetiniz. Kansanera besi bora, ama? Ha. Kraskası kana kama? Kraskası kaputu var, kirlo eşi. Kaput kirlo eşi de, orka eşi de. İşler gütme ya mı? Yo. Ne iş buldu yapsın da bunu? 9000. 9000, kama bora? Ha, bora. Gelişe orası da, telefon kısa. Bu ilerce 8.20 atrofda. Ece 8.20 oynuyor. 8.20 geçe bormaydı ha? Şunlarla. 8.30 tepasi deb mo'ljal. Mana shu nomerlarga telefon qilaversa bo'ladi. 90lik 944 3290 telefon qilasizda. 9000 pastda 8.30 tepasida shu o'rtada baraka qilasizlar nasib qilsa mashina. Xarajat yo'qmi? Qadavoy korobka motor. Hammasi yaxshi. Minishga tayyor, minaverasizlar. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Biz davom etamiz Cobalt'lardan. Qo'ldan kelgancha ana bir-ikkita sumka qilamiz. İkinci payı ise 2014 yılı ishlab chiqarilgan Cobalt mexanika. Üçüncü pakalini metan gaz. Kondisioner ABS'lar bu. Signalizatsiyalar bor ekan. Törtte balonlar takılgan yaxshisi. Probeg neçe mi yoki? 213. Özünü yürgen 213. Çikol poliklar bu. Magnitofon. Bu. Üçüncü paketine metan. Kraskası çeke? Kraskası kapotunda ön krelosu da az günde bitmez. Kapot ön krelosu da. Hmm. Orka farakla mı koyulgen ikimi? Harcat yok mu? Karopka, motor, kadavoy? Hamas yok. Kadavoylar yan koyulgen. Neç bir süre yapsa ki? 8600. 8600 ha? Kama bora? Kama bora. Yeli 14 dediniz ha? 14. 14. 8600. Gelişler biramız. Telefon nomeriniz? 77. Ha şu. 77 701 62 29 nomerga. Telefon qilasizlar 8600 kami bor. Faqat naqd pulga. Naqdga faqat ha. Variantga yo'q. Faqat naqdga bo'lsa o'z nomingizda. O'zim nomim. Mashina egasidan ekan, tirikchilik emas. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Kelishib o'rasizlar qolganini. Mashina Cobalt. Aka, bozoringiz bo'lsin. Davom etamiz. Mashina narxlari anchagina o'zgarib qopti. Narxnavolar ancha tashagan. Yangi mashinalar arzon bo'lgani hisobigami yo xaridor yo'qligini hisobigami? Cobalt'lar narxi keskin tushgan. Mana shu eskiroqlarni ham 9000, 9500 so'rab turishardi. Mana narxnavolar hozir oladigan paytda bo'layman. Yana bilmadim, bundan ham pastga tushishini tasavvur qila olmayapman hozir. Obunachilar 2020-yil ishlab chiqarilgan tayyor Gentra avtomobilimiz sotiladi. Kraskasi toza. Polni blek piano qilingan. 4-chi pakalina metan gazi bu. Avtomat korobka. Monitor bu. Kraskasi toza. Probeg 120 000. Pult. Start stop. Registrator. Chihol. Polik. Metan. Tonirovka ruxsati bu. Tablolari terilgan. 12800 dollar. Keyin bunga yumshoq diska, yumshoq balon
ili yaxshi 16 diskga qo'yilgan. Balon Largo Pro Max o'sha hozirgi kundagi trenddagi balonlardan qo'yilgan. Tonirovka ruxsatlari mavjud. Salonlar yaxshi holatda. Start stopda turibdi, mana monitorlari. Registrator dominant. Kimga qiziq bo'lsa, Optra Amerikanka qo'yilgan. Bunisini ham aytib o'tmadik. Amerikanka Optralari mavjud. Zapaskalari kraskasi toza. Yozilishi bo'yicha. 12800 dollar kelishuv orasida telefon qilib turib. Naqd pulga. 2020 avtomat lüklik. Mana Amerikanka faralari. Gentra'ni bu susta savr qilish qiyin. 33 kodi bilan 033 0824 mana shu nomerga telefon qilasizlar. Videomiz yoqsa like bosishdan chiqmasin. Kanalda yangilar, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz davom etamiz. Akamiz Gentralari hammasi 20, 21, 22, 23 bo'libdi. Eskiroqlari yo'q ekan. 21 4000 yurgan. Kraskasi tozasi bor ekan, oqi. Amerikanka Optra faralar qo'yilgan. Kultlari bu. Tonirovka ruxsati bu. Oq. 21. 22 ekan kuzufi. Pasport 21. Nech pul bo'lsa ekan narxi? 21 4000 probek. Tashdi yurmagan. Yangi mashina. Hozir narxini so'raymiz.